Assalomu alaykum. Qo'llari duodan tolmagan, qalblari esa iymon nurlari bilan lim bo'lgan aziz qadrdonlarim. Boshlangan yana bir fayzli kun barchamizga xayrli va barokatli bo'lsin. Allohim yuzingizni nurafshon, qalb olamingizni xotirjam qilsin. Tinglab turganingiz va kuzatib borayotganingiz g'oyibona bo'lsa-da, quvonch ulashib kelayotgan qadrdonlarimga tabriklarim loyihasi. Sizlar bilan ushbu loyiha boshlovchisi, ko'ngilga yaqin ko'ngildoshingiz men Chehroza. Bugun o'z tavallud ayyomini nishonlayotgan barcha yurtdoshlarimizni chin dildan samimiy muborakbod etgan holda loyihamizga kelgan navbatdagi mehrli tabriknomalarni o'z egalariga yetkazishda davom etamiz. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shahnoza opani raqamiga to'g'ri bog'landikmi? Manzilda adashmadikmi? Ha, yo'q. Salomatmisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi opajon? Yaxshi, rahmat. Kirib kelgan oqshomlaringiz fayzli va barokatli bo'lsin. Ayni damda siz bilan qadrdonlarimga tabriklarim loyihasi orqali bog'lanib turibmiz. Sizni bezovta qilib qo'ymadikmi? Bizni tinglashga birozgina imkoniyatingiz bormi? Rahmat. Qadrlisiz opajon, bugun bizning loyihamizga sizni yaxshi ko'rgan, ardoqlagan mehribonlaringiz nomidan ajoyib tabrik xatlari kelgan. Avvalambor bugungi tavallud ayyomingiz, shukronalik kuningiz, qarshi olgan go'zal bahoringiz, 41 yoshingiz bilan chin qalbimizdan samimiy muborakbod etib qolamiz. Ilohim umr yo'llaringiz, qilgan solih amallaringiz va yaqinlaringizni mehr, muhabbat ila yorug' va ravon bo'lsin. Bunday yoshlarni ko'pini ko'rib, hamisha yaqinlar ardog'ida, baxtlilar qatorida Allohimning panohida bo'lib yuring. Rahmat. Qadrlisiz opajon, bugun bizning loyihamizga sizni juda ham yaxshi ko'rgan bir mehribon insoningiz murojaat qilganlar. Aytingchi, nima deb o'ylaysiz? Sizni yaxshi ko'rgan mehriboningiz kim bo'lishlari mumkin? Bilmasam, qaynopamdir, qaynopam nima qilib yotdi? Ismlari? Manzurapanmi? Albatta, juda ham to'g'ri topdingiz. Sizni dunyolarcha yaxshi ko'rgan opajoningiz Manzuraxon opamiz bizga murojaat qilganlar. Erta tongdan tabriklab bering kelinimni deya. Afsuski, sizning raqamingizga biz tusha olmadik va nihoyat bog'landik. Bugungi tavallud ayyomlarini chiroyli kayfiyatda o'tkazishingizni tilab qolamiz. Ijozat bersangiz, qimmatli vaqtingizdan birozginasini olsam-da mehribon opajoningiz nomlaridan kelgan ushbu go'zal mehrli tabriknomani sizga yetkazib qo'ysam opajon. Mayli, rahmat. Sizga ham rahmat, marhamat, tinglashingiz mumkin. Avvalambor assalomu alaykum. Guluray xonim, kelinjonim. Allohim dunyolarga nur taratgan, sizni bizga mehribon kelin, singil qilib bergan. Siz tug'ilgan kun, kirib kelgan takror bahoringiz muborak bo'lsin. Kelinjonim, ilohim umringiz uzoq, tanijoningiz sog' bo'lsin. Yaratganim sizga ikki dunyoning savob va saodatlari, rohat va farog'atlarini nasib qilsin. Qalbingizda huzur, halovat, yuzingizda esa doimo tabassum bo'lsin. Qalbingizda qanday ezgu niyatlaringiz, orzu umidlaringiz bo'lsa, yaratgan Robbim siz o'ylagandan-da go'zalroq va xayrliroq qilib yetkazsin. Ilohim ukajonimiz bilan qo'sha qarib, jondan aziz farzandlaringizni baxt va kamolini, rohat va farog'atlarini ko'rib yuring. Farzandlaringiz sizning mehringizda ulg'ayib, siz orzu qilgan kabi jannatlarga yetaklaydigan solih farzandlar qatorida bo'lsin ilohim. Biz sizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Men sizni kelin emas, o'z singlimdek qadrlayman. Ilohim, mehr-oqibatimiz abadiy bo'lsin, aslo ko'zlar tegmasin. Tabarruk, muborak yoshingizga ko'p bora yoshlar qo'shilsin. Ko'p yillar tavallud ayyomingizni bir dasturxon atrofida barcha yaqinlar birgalikda nishonlashlikni Allohim nasib qilsin. Alloh yo'lida qilayotgan xayrli ibodatlaringiz davomi inshaalloh go'zal Makka yu Madina tomon bo'lsin. Allohimni baytlarini birgalikda ziyorat qilishdek baxtlar bizga nasib qilsin. Shu vaqtgacha yaxshi yomon kunimda doimo yonimda bo'lgan kelin singlim, bundan keyin ham oqibatimiz yo'qolmasin. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Boringizga shukr, yana bir bor tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Yuzingizni o'pirib, shabodalar silasin.
Ko'zingizni quyoshni jilg'alari poylasin, yuragingiz quvonchdan tongda xushro'y yayrasin. Kelinjonim, Alloh sizni baxtlar bilan siylasin. Yaxshiliklar, ezguliklar sizga bo'lsin hamrohlar, yo'ldosh bo'lsin sizga chin bor solih amallar. Dunyo go'zal, tilay sizga qalbdan ezgu tilaklar. Kelinjonim, Alloh sizni baxtlar bilan siylasin deya mehriboningiz tabriknomalarini yakunlabdilar. Ilohim barcha yaqinlaringiz baxtiga sog'-omon bo'ling opajon. Agarda sizning ham mehribon opajonlaringizga atalgan qalb so'zlaringiz bo'lsa, marhamat loyihamiz orqali yetkazib qo'yish imkoniyatiga egasiz. Birozdan so'ng ijtimoiy tarmoqlar orqali albatta o'zlari ham eshitadilar va juda ham xursand bo'ladilar opajon. Marhamat. Rahmat, shunday e'tibor qilmoqchigan, Allohim sog' bo'lsin, bolalarning boshiga kutmagandim. Boya surpriz ochilib qoldi. Surpriz qilaman degan ekan, katta rahmat ilohim. Bolalarni huzur-halovatini ko'rsin. Ilohim. Ilohim. Kelinlar, kelinlar bilan ko'p bilan nevaralari bo'lsin ilohim. Inshaalloh. Biz opamizdek ko'ramiz. Umri uzoq bo'lsin, baxtimizga sog' bo'lsin, hajlarga birga boraylik. Hammamiz nasib bo'lsa. Amin. Ilohim. Aytganingiz kelsin. Lekin opamiz bor, sog' bo'lsin ilohim, baxtimizga, aka-ukalarimiz baxtimizga. Ilohim, inshaalloh aytganingiz kelsin opajon. Go'zal duolaringiz ijobati bilan siylasin. Allohim mehribonlaringiz baxtiga siz ham doimo sog'-omon bo'ling. Mehr-oqibatlaringiz abadiy bo'lsin. Bizga vaqt ajratganingiz uchun, samimiy suhbat uchun o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Tavallud ayyomlarini chiroyli kayfiyatda nishonlashlik nasib qilsin. Tuningiz xayrli bo'lsin. Salomat bo'ling opajon. Rahmat, salomat bo'ling. Rahmat. Rahmat opajon, Allohga omonatsiz. Salomat bo'ling. Keldik yaqinlar bugun, tavallud kuningiz muborak. Aytib tilaklar bugun, tavallud kuningiz muborak. Yaxshiliklar nasib qilsin siz uchun, Alloh uzoq umr bersin siz uchun. Baxtimizga omon bo'ling biz uchun, tavallud kuningiz muborak. Baxtimizga omon bo'ling biz uchun, tavallud kuningiz muborak. Muborak, muborak, tavallud kuningiz muborak. Muborak, muborak, tavallud kuningiz muborak. Bu kun didorga bir bahona, sof ko'ngillarga to'ldi bu koshona. Shukrona kun bugun bo'lsin shohona, tavallud kuningiz muborak. Shukrona kun bugun bo'lsin shohona, tavallud kuningiz